Jahongir Otajonov 6 marta uylanib, ajrashgani haqida ilk bor gapirdi. 6 marta uylanib ajrashganman. Birinchi turmushimdan 19 yoshli qizim bor. U hozir onasi bilan Germaniyada yashaydi. Ikkinchi turmushimdan 3 nafar farzandim bor. Ularga qarayman. Uchinchi turmushimdan bir o'g'lim bor. Aliment oladi. To'rtinchi turmushimdan ham bir o'g'lim bor. U ham aliment oladi. Beshinchi turmushimdan bir qizim bor. Unga qarayman. Oltinchi turmushimdan bir o'g'lim bor. U bilan umuman munosabatim yo'q. Gohida ko'rishib turaman. O'g'lim 2 yosh bo'lgan hozir. Bilasizmi, erkak kishiga hech qachon senga tegib nima ko'rdim deb bo'lmaydi. Men asosan qiynalgan oilalarning farzandlariga uylanishga harakat qilganman. Birinchi rafiqam boy oilaning qizi bo'lgan. Men unga boy bo'lgani uchun uylanmaganman. Ularnikiga mehmonga borganimda oilasiga, mehmon kutishlarga havasim kelib, mening ham shunday oilam bo'lsin deganman. Yaxshi qiz, hozir ham yaxshi munosabatdamiz. Afsuski, turmushimiz bo'lmadi. Unga uylandim, lekin u qiz uydagilarimga yoqmadi. Uyimga ham kira olmay qoldim u qiz bilan. O'shanda qizning otasi meni farzandlarim deb uy olib qo'yganman. Xohlasangiz shu uyda yashab turinglar dedi. Bir kun onasi to'g'ri uyga keldi-da, muzlatgichni ochdi. Qizim nima yeyotgani menga qiziq dedi. Shu narsa mening g'ururimga tegdi. Erkak kishiga bunday narsalarni gapirib bo'lmaydi. Bir kuni xotinim bilan gaptalishib qoldik va otamni uyda o'tiribsan dedi. Shu gapdan keyin uydan chiqib ketdim va ajrashdim. İkinci turmuş ortağım 10 yıl yaşaganımızdan keyin senge tegib nima ko'rdim dedi. O'zi vaqtida odamlarning uyini supurib tozalab yurardi. Shu gapi menga tegib ketdi. Uydan chiqib ketdim. Hozirda 3 farzandim bilan aloqam yaxshi. Ularni to'liq ta'minlayman. Sobiq rafiqam ham juda yaxshi inson. Yaxshi munosabatdamiz. U sen er sifatida yaxshi emasan, lekin dunyodagi eng zo'r otasan deydi. Xonanda yana bir bor uylanish rejasi borligini yashirmadi. Keyingi rafiqalarimga kelsak, kimdirlar chiqib intervyular berdi men haqimda. Keyin o'zlari xohlagan narsani oldi. Bittasi aliment talab qilgandi. Mayli aliment to'layman dedim. Unga bergan 2 xonali uyimni olib qo'ydim. Istaganini oldi. Bilasizmi, yana uylanardim. U qiz Alloh oldida menga omonatligini bilmagan. Uning ota-onasi mening ota-onam ekanligini bilaman. Mashina haydagis kelsa, mashina olib berishim kerakligini, uni yaxshi kiyintirib, yaxshi yedirib ichirishim kerakligini bilaman. Lekin nimagadir ayollarimni rozi qila olmadim, deydi xonanda.